Mahallada işçi joylarda ta'minlash kerak. Mahallada odamlarimizni rozi qilishimiz kerak. Mahallada kambag'allikni qisqartirishimiz kerak. Balamparvoz gaplar, raqamlar emas, odamlar bilan bevosita uyga kirib muloqot qilishimiz kerak va eng asosiy o'sib kelayotgan yoshlarimizga alohida e'tibor qilishni boshladik. Lekin bu birinchi qadamlarimiz. Mahallada ham yoshlar agentligini vakili bo'ladi. Har bir yosh bilan muammosi, kelajagi, ertangi kuni bilan batafsil shug'ullanayotgan vertikal top prezidentgacha yetib kelayotgan tizim yaratamiz. Nimaga desangiz, agar shuni yaratmasak, eskicha tizim bilan, balamparvoz gap bilan, quruq raqamlar bilan biz natijaga erisha olmaymiz. Raqam bo'lishi mumkin, lekin odamlar rozi bo'lmaydi.